Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni eshitaman, nima maqsadda, qanday yordam so'rab keldingiz? Ozgina o'zingiz haqingizda tanishtirasiz, keyin esa siz bilan biroz ko'rib chiqamiz. Yoshim 32da, 3ta farzandim bor. 3-chi farzandimdagi hozirgi holatlarni, o'zgarishlarni o'zim ko'tara olmayapman. Faqat oila a'zolarim emas. Undan tashqari ham, demak, nimadir yana bezovta qiladi. Ha, o'sha momo bilan keldim. Tarbiya qilishga qiynalmoqman yo bilimim yetmayaptimi? Keling biroz ochiqroq. Bu 4-chi farzandingiz. Ochiqroq gaplashamiz. Bolalaringiz necha yoshda? Ketma-ketligi o'g'il qizligi? 3ta qiz farzand. Kattalari egizak, 3-chi farzandimda muammo. 3,5 yoshda. 3,5 yoshda. Endi homiladorlik vaqtimga borib taqiladi hammasi, men o'zim bilaman. Nima sizni qiynayapti 3,5 yosh farzandingiz bilan? O'tgan yili bog'chaga chiqqan. Bog'chaga adaptatsiya juda anaqa bo'ldi. Tez o'rganib ketdi. Hech qanaqa 2-3 kun borgandan keyin u hech qanaqa problemasi o'rgandi. Hozir men bog'chaga borayotganim shunaqaman desam, yo, uyda ham, mehmonga borganda ham xuddi shunaqa holat. Nima holat yo'q? Qizg'anchilik darajasi shu darajada kuchliki, 3,5 yosh qizda. Endi qaysarligi o'ta qaysar, o'ta injiq. Endi buni mana homiladorlik vaqtimdagi holat shuni ko'rsatib beryapti, bilaman. Men o'zim shunaqa bo'lganman. Xo'p. Birinchidan meni qiynaydigan narsa xohlamagan farzandda. Ha. O'sha narsani men vijdonim qiynaladi haligacha. Tug'moqchi bo'lmaganmisiz? Yoki o'g'ilga aqlim bo'lganda o'sha vaqtda unaqa qilmasdim deyman. 2ta qiz farzanddan keyin davolanishimizga juda ko'p xarajatlar qildik. Maqsad o'g'il farzand edi faqat. Qiz farzand rozi bo'lmadi. Lekin o'g'il bo'lish shart edi. Bizga faqat o'g'il, qiz kerak emas. Biz rozi xuddi Allohga ham qarshi chiqdik-da. Hozir o'sha vaqtda kun sanab kutdik anaqa jinsini bilish uchun. Qiz farzandligini eshitganimda juda men ona bo'lib turman, o'zim yig'ladim. Rozi yig'ladim. Nimaga menga qiz? Nimaga menga bitta o'g'il bermaydi Alloh deb. Farzandimiz tug'ildi, baribir mehrim tushdi. O'sha vaqtdagi men o'zimga qaramay qo'ydim. Sog'lig'imga ham e'tibor bermadim. Qizsiz yaxshi ona bo'la olmadingiz, o'g'il tug'a olmadingiz. Ha, yo'q. Homiladorlik vaqtimda o'zimga qaramadim. Chunki qiz xuddi o'zi tug'ilish kerak edi, shunday hammasi o'zi bo'lishi kerak edi. Xo'jayinimligi ham, xo'jayinimda mayli, xo'p dedilar-yu, lekin tuqqanimdan keyin boshlandi ularni xarakterlari. Ularga yoqmadi tuqqanimdan keyin. Olib kelishga ham borish xohlamadilar, roddomga. Keyin qaynonam, qizlari bilan borib olib keldilar. Shunaqa farzand tug'ildi. O'sha vaqtda men qaynagichim kelib qolgandilar o'sha paytda. Haligacha ham borlar-yu. Farzandlar meni qo'limda bo'lgan. Umuman tarbiyalanmagan farzandlar. Faqat shu homiladorlik vaqtim muhokama bilan o'tgan. Ayblash, muhokama, shularni tarbiyasini bilan shug'ullanish, mana shunaqa bilan. Siz ularni bolalarni tarbiyalagansiz va ayblagansiz. Ayblash bilan, muhokama qilish bilan shunaqa bilan o'tkazdim homiladorlik vaqtimni. Lekin institutda ham o'qirdim o'sha paytda ham. Ko'chaga chiqsam, sal o'zimga kelib. Hozirgi vaqtda qizim kerak bo'lsa otvoradi. Qo'lidagi narsani ham shundoq. Aman urgim kelmaydi, urushib qolamayman. Qanaqa buraman? Men o'zimiz anaqa xotirjam bo'lgan bo'lsam ekan, o'zimni bergan narsamni beryapti-ku bolam qaytarib o'zimga. O'shaning uchun oxirgi vaqtda qiynayotgan narsa hatto bog'chida, bog'cha pasi aytyapti, xotirjam emas birinchidan, doim xavotirda. Narsalarini shu darajada qizg'anadiki, bog'chaga kiyintirib olib kelsam, kiyim olib kelsam ko'chadan, bozordan. Kiyish xohlamaydi bog'chaga. Bog'chapon olib qo'yadi. Xayolida faqat shu narsalari. Bog'chaga borganda dori berib yuborsam, dorisini pochog'ini bog'cha pastiga tashlab yuborsa, hatto shu pochog'ini ham so'rayotgandi. Olib ketaman deb. Olib ketaman uyimga. Hamma narsani uyimga olib ketishim kerak. Men undan talab qilmayman bo'lmasam. Nima uchun shunaqa? Hozirgi homilangiz o'g'ilmi? O'g'il. Lekin men o'g'il deb kutmadim. Men rozi bo'ldim. Men o'g'il tug'maslikka ham rozi bo'ldim bunisida. Men nimani ravo ko'rsam, men roziman dedim. Ya'ni rozi bo'lganingizda berildi. Rozi bo'lganidan keyin berildi. Nimaga shu farzandingizda qanaqa bo'lsa, shunaqaligicha rozi bo'la olmayapsiz? Uje qiynavat, rostiyam. Shu darajada janjal qiladiki, mana shu qiynavatganligi bilan birga
rozi bo'lmayapsiz. Nima uchun? Mana rozi o'zingiz mana o'zingiz bilan aytdingiz. Doim bu narsani hozir inson yashab turib anglashi mumkin-da, lekin ko'pincha aytaman, rozi bo'ling ikkinchi holatga. Aytingiz, o'g'il bo'lmasligiga. Ya'ni mayli, bo'lmasa ham mayli deb rozi bo'ldim. Nima qilindi? Sizga berildi. Berildi. Oson berildimi? Hiç qanaqa xarajatsizmi? Men ko'ndim hammasiga. Yo'q, hozirgi mana shu xonada. Hech qanaqa xarajat. Xarajatsiz. Uchinchi qizimda juda ko'p xarajat qilganmiz, juda ko'p davolanganmiz, da, shuncha qilganman dedingiz. Bunga hech narsa qilmadim. Hech narsa qilmadim. Lekin rozi bo'ldingiz, rozi bo'ldingiz. Mayli nima bo'lsa bo'lsin dedingiz. Ichingizdan mana tushuntirib berayotganingiz sizni hammadan ko'p men tushunaman. Rozi bo'l. Nega bolangizni shu holatida shundayligingizcha rozi bo'la olmayapsiz? O'zi qiynalib ketyapti-yu. Men o'zim ham nima uchun qiynalyapti deb o'ylayapsiz? Masalan, men o'zim ham xotirjam odam emasman-da. Xo'p, men shu homiladorlik holatimda ham kunduz uxlamayman. Chunki 3-chi institutni tugatdim. Har birta bo'limda institutda o'qiganman. Aha, nima maqsadda institutda o'qiysiz? Xohlamagan kasbimda ishlayapman. O'sha institutda o'qisam ham, lekin meni soha ham emas deb psixologiya sohasidan ketmoqchiman. Men tekinga ham ishlab berishim mumkin. Anaqa mazza qilib ishlashim mumkin-da. Anaqa u oxirgi qatorga keldim. O'qisam. Sohaga o'tmoqchisiz? Psixologiya o'tmoqchiman. Psixologlik, aha. Psixolog birinchi nima qilish kerak? Bo'lish uchun. O'zini o'zgartirish kerak-da. O'zi anglab yetish kerak. Hozircha birinchi siz farzandim bilan muammo deganingizda xayolimga birinchi narsa keldiki, o'smir yoshda bo'lsa kerak, ona qiynalganidan menga kelib yordam so'rab kelgan degan fikr o'tdi. Siz 3,5 yosh deganingizda bu meni juda hayratga soldi. Umuman olganda sizni farzandingizda kechayotgan holat umumiy qilib aytayotganimda bu normal holat. O'zi uxlolmas ekan bog'chaga borganda. Siz o'zi uxlolmaydi. Nimaga siz uxlolmaysiz? Chunki men xayolimda rossa plan ko'p. Xayolida plan ko'p. Kichkina bola-yu. Nima kichkina bolaning dunyosi yo'qmi? Siz uchun plan uy bo'layotgan bo'lsa, uning uchun bitta kichkinagina kafetcha plani. Lekin plan yaqinda kafetcha qilishdi bog'chada. Menga ichimli ichdi. Kompot suklab berib yubordim. Men bermayman hech kimga debdi. Berishing kerak deb bog'cha pas tushuntirgan ekan. Ichi bo'lgandan keyin men sokim bilan kompotimni dishini uyimga olib ketishim kerak. Shu darajada 3 yoshli bolaga nima kerak banka? Kerak. Mani bolalarim ham shunaqa xatoki konfetni korobkasini tashlashmaydi. Bog'chada. Bu demoqchi bo'lganim, bu tabiiy va normal holat. To'g'ri, butun bog'chadagi 20 ta bola shunaqa bo'lmasligi mumkin. Lekin bolalar psixologiyasida bu absolyut to'g'ri normal holat hisoblanadi. Siz buni chuqurlashtirib, bu boshqacha, bu o'xshamaydi, bu qizg'onchiq, ya'ni uni kam hali 3,5 yosh bola haqida xuddi menga 20 yosh bolani gapirib berayotganingizdek. Tushunyapsizmi? Qanchalik buni kattalashtirib olgansiz? Tasavvur qiling, o'sha 3,5 yoshli qizchani 20 yoshgacha tez kattalashtirib yubordingiz. Siz undan talab qilayotgan narsalarning hammasi bu 12 yoshdan keyin ona azgina xavotir olaydigan holatlar hisoblanadi. Bunda hali xarakterni mukammal bir nuqtasi shakllanib bo'lgani yo'q. Deylikki, hozirgi xarakterda bo'ldi endi. Bir umr shunaqa qizg'onchiq bo'lib qoladi degani emas. Faqat qizg'onchiq emas. Yo'q, mayli, boshqa kamchiliklarini deylik. Hatto ovqat yemaslikkacha boryapti. Bog'chada ovqat yemas ekan. Nimaga ovqat yemayapsan desa, kiyimimga dog' tepib qoladi. Xo'p, endi savol. Kim sizlardan shunaqa? Yo, otasimi yoki onasimi? Men shunaqa. Siz shunaqasiz. Yaqinda bir inson oldimga konsultatsiyaga keldi. O'g'il farzandi bilan. Farzandi 9 yosh. Farzand emas, o'zi yozilgan edi. Va kirganda konsultatsiyada birinchi o'rinda bergan savolim, nima maqsadda yonimga keldingiz? Meni tarbiya qilib bering dedi. Ko'rinishi juda tarbiyali, juda ham bir intelligent inson, ish joyi, bir o'zi, o'zini hayoti topgan inson. Buni sekin aytmasam ham bo'ladi, balandroq qilib aytsam ham bo'ladi. Aytdim, siz tarbiya qilish shart emas, hayotda hamma omadga erishgansiz dedim. Bilasizmi dedi, men hayotim davomida umrimni, harakatlarimni, topgan pullarimni hammasini farzandlarimni to'g'ri tarbiyalashga sarf qilganman. Kuchimmi, hammasini.
Yani doğru tarbiyelansın, yaxşı bola bolsun, yaxşı bola bolsun. Doğru, ne maksan farzandımını doğru tarbiye kılaman deb oyladım dedi. Ve bor küçümünü şunge sarfladım dedi. Bir gün ertalab yuguraman farzandımını obagama, bana şey kütüp durgan farzandım bilen sport maydonida yuguryapman dedi. Yugurayotgan joyimda farzandımdan dedi, şu dedi, chiroyli bir dedi, sport maydonida tuflaganini gördüm dedi. Katta ko'chaga bir dedi, katta anaqa bilan tufladi dedi. Shuna xafa bo'lib ketdim dedi. To'xtadim dedi. Bu yoqqa ketdim dedi. Ko'ziga qarab aytdim, "Nima qilgan ishing bu? Shunaqa chiroyli joyda qanaqa qilib tuflash mumkin? Jamoat joyi bu, shuna chiroyli o'tlar, hamma yo'chiri. Katta ko'chada ketyapsan, yugurib ketyapsan, to'xtab chekkaga emas, ko'chaning o'rtasiga tuflading" desa, "Dada, 100 metr orqaga yuraylik, siz ham tufladingiz" debdi. Sizga ko'rsataman tuflagan joyingizni debdi. Hozir orqaga qaytsak, siz ham tuflaganingizni sizga ko'rsataman debdi. O'zim sigaret chekardim dedi va sigaret hisobiga doim tuflayman dedi. O'sha sog'lig'im tufayli dedi. O'ylab qoldim dedi. Men butun bir kuchimni to'g'ri sarflayapman ekanmi? Men kuchimni bolalarimga emas, tarbiyada, o'zimga sarflashim kerak ekan degan maqsadda kelib, meni tarbiyalab bering dedi. Siz aytib berayotgan proyeksiya hozir 3,5 yosh haqida gapirib berayotgan hamma narsa siz va turmush o'rtog'ingizning xarakteristikangiz, ichki dunyoyingiz, ichki olamingizni gapirib beryapsiz. Men qizg'inchiq emasman-da. Xo'jayinim ham umuman qizg'inchiq emaslar. Men qizg'inchiqlarda, lekin tanqid qilasiz. Degani hech yo'q. Bu anaqaga qaratmagan ekanman aytib. Farzandingizdan qilyapsizki, kelganingizdan beri tanqid qilyapsiz qizg'inchilikni. Şu darajadagi mana yaqinda kiyimga tushirdim. Keyin ikkinchi martasida katta qizlarimga ko'ynoq juda ham chiroyli ko'ynoq olib keldim-da. Lekin kichkinasiga olmadim. Nima siz menga bunaqa bulaga chiroyli ko'ynoq olib kelib, menga olib kelmadingiz dedi. Aslan bog'chaga kiymaysan-ku baribir dedim. Bog'chaga kiymas emasangina yana nima yo? Uyda shkafda saqlash uchun olamanmi kiyimni degan, ammo ma'lum kiyim kerak emas. Bog'chaga kiymasa bo'ldi. Demek bog'cha yoqmaydi qanaqadir avrasi. Yoki bog'cha boshqa bog'chaga o'tkazishim kerakmi? Bo'lishi mumkin. Aynan proyeksiyasi bolani bog'chaga nisbatan bo'lyapti, ko'ryapsizmi? Lekin men shunaqa deb o'yladim, bog'cha pasti nimandir olib qo'ygandi. O'sha narsani joylab olgan miyasiga deb o'yladim-da, uyga mehmonga bordi. A mehmonga borganimizda ham homiladorlik paytingizda hech kim hech narsani olib qo'ymaganmisiz? Qizg'onishmaganmi? Yeb ichishda, biror nima olib berishda. Yeb ichishdan muammo bo'lmagan. Yo'q, gap muammoda emas, qizg'onchilik hislarini kuzatganmiz, chunki odam homilador bo'lgan payt juda ham ta'sirchan bo'ladi. Azgina bir narsani xuddi mendan qizg'onyapti, menga ravo ko'rishmayapti degandek his kiraveradi, chunki ta'sirchan bo'lamiz. Bo'lishi mumkin. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Bu ham bo'lishi mumkin. Hozir balki ham bo'lgan deya olmayapsiz, lekin bo'lganini o'zingiz bilyapsiz-a? Ha. Tan olish qiyinroq, lekin bu proyeksiyaning hammasi bolani perinatal davridan yoziladi. Bola shunaqa tug'ilib qolmagan-ku. Tug'ilgan payti, chaqaloq bo'lgan payti bunaqa bo'lmagan-ku. Lekin bu narsani o'zgartirish mumkinmi? Mumkin. Siz juda ham katta ahamiyatni bolaga qaratyapsiz. Bor kuchingizni uni qizg'onchiqligiga, bor kuchingizni uni yomon tarbiya bo'layotganiga. Endi siz uchun chiroyli tarbiya emas, deng, uyalyapsiz. Yana nima aytdingiz-ku, mehmonga borgan payti uyalyapman, yana boshqacha, ya'ni siz haddan tashqari shu narsaga e'tibor beramiz. Qarang, bizning miyamiz shunaqa. Umuman biz nimaga ko'p e'tiborimizni qaratsak, u o'sadi. Xuddi bilasizmi bu? Gul ekasiz, gulga gul katta bo'lishi nima qilasiz? Suv qo'yaverasiz. Qancha unga e'tibor qilsangiz, gulga, ya'ni o'simlikka nima bo'ladi? O'sadi. O'sadi yoki daraxtga ham. Ikkita olma bor, bitta olmani yaxshi qarov qilingan olmani mevalari nima bo'ladi? Qaralgan olmani. Yaxshi va katta-katta bo'ladi. Qaralmagan, o'sha shiracha bosadi bir daraxtni, bir suv quyilmaydi daraxtga, u daraxtning mevasi qanaqa bo'ladi? Yaxshi bo'lmaydi. Yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni e'tibor qaralgan va e'tibor qaratilgan daraxt bu mevali va chiroyli daraxt bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Siz nimani e'tiboringizni ko'p qaratsangiz, o'sha o'saveradi. Har kuni takrorlanadi, har kuni biz e'tibor bermasak-a? Qabul qiling, unaqa bo'lmayapti. E'tibor bermasam degan narsa, agar e'tibor bermasam ham deganda siz menga hozir bilasizmi? Meni qarashimda umuman tashqi qarashdan
Paşachani katta qilib firqib olib kelgansiz. 3 yarim yosh bola haqida gapiryapsiz. Chunki xuddi qaynanangiz haqida gapirib berayotgansiz. Uyg'onganda janjal bilan boshlanadi. Uxlayotganda ham janjal bilan. Uni janjal bilan uyg'onishi, uni injiqligi, uni ichki olamini mana shunday nima deydi? Tartibsizligida bu sizning ichki dunyoyingiz. Mana ichki dunyoyim tartibsizmi? Tartibsiz. Xuddi sizni o'zim uxlamayman deyapsiz. Odatda homilador ayollar ertadan kechgacha uxlashadi. Men uxlay olmayman. Bilasiz, kuzatganmisiz, homiladorlar faqat uyqudan jalba qilishadi hamma. U ko'p uxlaydi, ko'p uyquga ketib qolaveradi, lekin men uxlamayman deyapsiz. Mening ham vaqtim bor, lekin uxlamayman. Men ham o'chmaydi deyapsiz. Qachon siz uxlashni, dam olishni o'rganasiz? Qachon o'zingizni, miyingizni o'chirishni o'rganasiz? Qachon fikrlaringizni tartibga solib, kritikani, tanqidni farzandingizga emas, o'zingizga qaratib uni to'g'irlashni boshlasangiz, shundagina o'z-o'zidan o'zgaradi. Gap bolada emas, hattoki sizga hozir bolani bolalar psixologiga olib kelingan deyolmayman. Bola 5 yoshdan keyin bolalar psixologiga olib boriladi. Unda ham ona va bola ishlanadi. Bolani o'zi ishlanmaydi. 7 yoshgacha ona va bola baravariga 1 xil yarim soat onasiga konsultatsiya, yarim soat farzandiga, 1 soat o'tirmaydi farzand. 7 yoshdan keyin 1 soat farzandga, 1 soat onaga. Tushundingizmi? 12, 14, 16 yoshdan keyin farzandni o'zi bilan ishlab chiqamiz. Maslahat berishimiz mumkin ota-onalarga. Tushunyapsizmi? Hattoki bolani men doktorga ham bordi olmayman. Psixologga ham bordi olmayman. Ko'rsatma yo'q bunga. Hozir olib kelsangiz ham bolada ko'rsatma yo'q. Pokazaniya deyishadi-ku. Yo'q bu narsa. Diagnoz o'zingizga qo'yilish kerak. Albatta bu kasallik darajasiga chiqqan narsa emas. Lekin ruhiy kasallikda endi o'zingiz uchun bu notinchligingizni uyg'otgan narsa ruhiy kasallik hisoblanadi. Ruhan ruhiy kasal degani u aqlini yegan emas, ruhan o'zimni yaxshi sog'lom his qilmayapman. O'zim xohlagandek his qila olmayapman. Bilasizmi? Aslida o'sha 7 yoshgacha bo'lgan bola to'laqonlik ichki dunyoyimni oynasi ko'zgusi hisoblanadi. Farzandda yolg'onchilikchi. Qaysi birida 3-chi farzanddami? U yolg'onchi emas. Yolg'onchilik odati 7 yoshdan keyin rivojlanadi. 7 yosh bolalarda buni o'sha yolg'onchilik deb qo'yishimiz mumkin. 7 yoshgacha ularda fantaziya deyiladi. Tasavvur qilish. Tasavvurda shunday. Tasavvurda xuddiki buvisiniki borib kelgandek. Bormagan. Tushundingiz bo'ladi-yu bo'ladi bir. Qachon bording? Borganim yo'q deysiz bolalarni bir nima deb. Ya'ni u tasavvur bu yoshda ularda tasavvur shakllanadi. Ya'ni bizning har bir hayotimizda bo'layotgan proyektlar hammasi rivojlanishi kerak. Hit rivojlanadi. Boshida kichkina bola hitni yaxshi yomonligini bilmaydi. Ya'ni axlatni hidi bilan bir atirni hidini ajrata olmaydi. To'g'rimi? Bora-bora qaysidir vaqtdan keyin u mama vot yomon mama deyishi mumkin, onajon yomon deyishi mumkin. To'g'rimi? Ungacha u yomon yaxshiligini ajratmaydi-ku. Ya'ni o'zi qaqa qilsa ham yotaveradi, uni hididan bezovtalanmasligi mumkin, xulligidan bezovtalan bo'lishi mumkin. Bora-bora shakllanadi. Tushundingiz-a? Hozirgi shakllanayotgan jarayon, bolalar psixologi ham buni tasdiqlashi mumkin, tasavvurlar shakllanadi. Agar unda hozir tasavvur shakllanmasa, u ertaga bir kun hayotini joyiga qo'ya olmaydi. Masalan, siz meni oldimga kelishdan oldin tasavvur qilib keldingizmi? Boraman, ertaga men bu muammolarimni psixologga aytaman, men tushuntiraman, kiyinib olishim. Yana nima? Tasavvur borki, oldimga keldingiz. Ya'ni u qachondir sizda shakllangan. Tug'ilganda tasavvur bilan tug'ilmagan. Ya'ni bolani 7 yoshgacha bo'lgan jarayoni tasavvurlarning rivojlanishi bizning ko'zimizda ular aldayotgandek bo'ladi. Mana 6 yoshdan keyin bola aqlini tanishni boshlab, 7 yoshlarda bolada bu holatlar kuzatilsa, biz bunga e'tibor qaratamiz. Psixologlar, ya'ni bolalar psixologga e'tibor qaratadi. Ota-onasiga aytamiz, kim uyda ko'p yolg'on gapiradi deymiz. Ya'ni bolani yolg'on gapirishi ham uydan kelib chiqadi. 1-2 marta bola to'g'ri gapirganda urushgan bo'lsak, nimaga unaqa qilding deb, u keyin yolg'on gapiradi. Sizda aldagan paytda 1-2 marta yaxshi o'tgan, indamay qo'ygansiz. Va aldash yaxshiroq ekan deb biladi. Bu keyinchalik shakllanadi. 3,5 yosh bolada yolg'on degan narsa yo'q hali. To'g'ri, u ikkita farzandingizdan farqli bo'lishi mumkin bu bola. Ularda kuzatilmagan bo'lishi mumkin.
lekin ularni dunyoga keltirganingizda siz ham boshqacha edingiz. Ha. O'z aytaboy eslatmaysiz. Shunaqami, qanaqa bo'lgani sodda. Tushunmasa dunyoga keltirgansiz, egizakli bo'lgan bo'lsa, siz ikkalasini katta qilish bilan og'ri bo'lgansiz. Qaynada-qaynada uy ishlarida butunlay boshqacha bo'lgan. Lekin buni dunyoga keltirganingizda butunlay boshqacha bo'lgansiz. Ya'ni raddiyadan bo'lgan o'zingiz ham aytyapsiz. Rad qilganman, o'g'il bo'lishni xohlaganman. Aniqlik kiritganman. Va keyingi holat, ya'ni ustanovkalaringizda ko'rishimcha, siz o'zingizga jazo deb bilasizmi? Men uni xohlamaganman, endi meni bu jazolayapti deb bilasizmi? Yo'q. Meni ichki holatim men ko'rsatib beryapti. Nimani o'zgartirishga keldingiz farzandingizga bo'lmasa? Siz boshida aytib o'tdingiz, gapingizdan xohlamagan farzand bo'lgani uchun shunaqa bo'lyapti. Men hozir shu qizga qarab energiya olaman. Shu qizga qarab qiynalgan, siqilgan vaqtimda, charchagan vaqtimda hozir tabiqiyaman. Men shunaqa ne'mat ravo ko'rgan ekansam, men noshukurlik qilgan ekanman. Lekin baribir ichingizda bunda aybdorlik hissi bor, ha. Aybdorlik hissi borki, qarangda bunaqa aybdorlik hissi bor deyapsiz-ku. Qachonki bizda aybdorlik hissi bo'lsa, ha, tushundim sizni ona sifatida bu narsa bor. Qachonki bizda aybdorlik hissi bo'lsa, bizga jazo kelaveradi. Tortaman deb o'zimga. Ya'ni farzandingizga aybdorlik hissi farzandingizga nisbatan-ku, boshqalarga emas-ku, shu qizchaga nisbatan, shu qizcha orqali siz olishingiz kerak. Miyiz uchun jazoni olishim kerak. Men aybdorman-ku. Aybdor odam nima? Jazoni olishingiz kerakmi? To'g'ri, tushundim. Qachon siz aybdorlik hissidan chiqsangiz, o'zidan o'zi sizni jazolamay qolasiz. Men bu uchun jazo kelmaydi. O'zingiz aqlan tushunib turibsiz, bola siz orqali to'g'irlanishi mumkinligini. Chunki aytdingiz, o'quvchingiz men ko'p psixologiyani o'qiganman, kuzataman dedingiz-a, ya'ni bu haqda eshitgansiz. Sizga begona so'zlarni gapirmayapman. Lekin bilyapsiz, o'sha o'zingiz orqali o'zgarishini ham bilyapsiz. Qanday? Qachonki aybdorlik hissidan chiqsangiz, tavba qilganman deyapsiz, lekin aybdorlik hissi bilan tavba qilyapsiz. Ha, to'g'ri. Men bilaman, men xato qilganman, Bir narsani aytaman, buni tushunganingiz juda ham yaxshi. Mana, buni qiz bo'lsa ham, o'g'il bo'lsa ham boshqacha qabul qilardingiz-a, chunki bir marta bo'ldi, aybdorlik hissi o'zingizni yomon his qildingiz-a. Boshqa qaytarmaysiz, to'g'rimi? Gap qaytarmaslikda emas. Nimada? O'sha qizimga 9 oylik, 9 oylik o'sha tug'ishim kerak. Qaynonam aytganda, menga kerak emas, menga qiz farzand kerak emas, menga o'g'il tug'ib kelasan, qattan bo'lsa ham. Tug'ishim kerak, qizligi ham aniq. Shunaqa deganlar. Rosa uni ham xafa bo'lganman. Buni ustiga men rozi bo'ldim, mayli men 4ta bola, qiz bo'lsa 4ta qiz bo'ladi-ku. Men 4ta qizni olib chiqib ketishga ham rozi, men janjal qilmayman, hech narsa qilmayman. Alloh menga nimani ravo ko'rsa, men rozi bo'laman, shunda chiqib ketaman deb o'zimga ichimda aytdim-da, imonim kuch paydo bo'ldi. Qarangda, o'shanda ham qaynonangizni gaplari bu sizni ichga olamiz bo'lmaganmi? Ah, ha, endi tushunaman. Hozir xafa edingizda, hozir gapirganingizcha aytasiz, men xafa bo'lganman, shunaqa qilishgan menga deyapsizda, lekin bu ham sizni ichki dunyoyingiz bo'lgan-ku. To'g'ri, atrof tushundingizmi? Tushundingizmi? Ular oddiy o'sha rolni o'ynab bergan. Mana buni gapirib bergan sizga. Buni ustida men tayyor bo'ldim. O'ziga borganda qiz deb aytishini tasavvur qildim, qiz deb qo'yib yuborganingizda beriladi. Qo'yib yubordingiz, butunlay. Bo'ldi, nima bo'lsa bo'lsin deydingiz, shundoq berildi. Mukofot sifatida. Xuddi mukofotdek bo'ldimi? Shuni berilgandek bo'ldimi? Ha, tushundingiz-a? Aslida keyingi safar o'g'il qizning ahamiyati bormi? Farzandda. Ona uchun ahamiyati bo'lmasligi mumkin, baribir erkak kishi. Nima ahamiyati bor erkak kishi uchun nima deb o'ylaysiz? Nasl davomchisi o'g'il bola. Qiz bola nasl davom ettirmaydimi? O'g'il bola uchun obro'da, baribir. Xo'p, obro'. Erkak kishi uchun obro'. Obro' nima? Odamlarning oldida bahos o'zini qanaqa baholab berish? Odamlar uchun o'zini baholash to'g'ri baholashmi bu? Noto'g'ri. Lekin hamma ham tushunmaydi-ku. Siz tushunsangiz yetarli bo'ladi. Aslida sizda ham o'sha tabaqalash bo'lgan. O'shuncha shunday turmush o'rtog'ingizni olganingizda. Begona odam kelib qolmagan-ku. Oilada o'g'il bormi o'zingizda, oilangizda? Ha. Nechta o'g'il, nechta qizlar? 3ta o'g'il, 2ta qiz. Kim mehribonroq ota-onangizga? Qiz bola. Men ko'proq mehribonman.
Nima deb o'ylaysiz? Nimaga bu holat bo'layapti? Men dars olishim uchun. Men mandir o'zgartirishim kerak, yana o'zimda. Nimani? O'zimni. Nimasini? Atrofi boricha qabul qila olmasligimmi men haligacha? Yana. Dars olish uchun o'qigandim hatto. Qanday dars? Biz psixologlarni juda ham chiroyli bir anaqa jumlamiz bor. Darslik. Dunyo darslik emas. U sizga darslik degani farzandimga qarab o'zimni ko'raman. Farzandimga qarab o'zimni ko'raman. Balki tushundim endi, o'zim tushundim. Nimani tushundingiz? Bu mavzuni siz bilan o'zimni tartibga keltirishimmi? Fikrlarimni. Yana bir marta aytaman, aybdorlik hissidan chiqishingiz kerak. Qachon? Mana shu farzandim, mana o'sha payt shunaqa holatda bo'lgansiz, shunday kutib olgansiz buni. Xohlamaydi boyagi jarayon. Bo'lishi kerak bo'lganligi uchun bo'lgan deb qabul qilsangiz. Va buni tushundim, bo'ldi tushundim deb. Xuddi qizni qanday qo'yib yuborgan bo'lsa, bu holatni o'sha farzandingiz oldidagi aybdorlik hissingizni qo'yib yuborsangiz. Ha, shunday qilganman, shunday bo'lgan. Men buni tushundim. Endi buni takrorlamayman. O'zim uchun yaxshigina siz aytgandek darslikni oldim. Bo'ldi, tushundim. Men aybdor emasman. U shunday bo'lishi kerak bo'lgan jarayon. Bu o'tmishda qolgan. Buni biz qaytara olmaymiz. Mana shu narsani qachon qo'yib yuborib yopasiz, bu o'zidan o'zi boshqacha bo'lib qoladi. Sizni jazolamaydi bu. Tushunyapsizmi? Siz aybdor emassiz, sizni tushunchangiz bu darajada bo'lmagan. Hozirgi tushunchada bo'lmagansiz unda. O'qimingiz bo'lmagan, bolaligingizda eshitgansiz, o'g'il bu davomchi, halboy gaplar bu bolalikdagi ustanovkalar o'zi. O'g'il nasl bu erkak kishi uchun nimadir, yana bu biz bolaligimizdan eshitganmiz, kirib qolgandi, siz shunaqa deb tushuncha deb o'ylagansiz. Ya'ni o'g'il bilan qizda farq bor deb o'ylagansiz. Lekin hozir farqi yo'qligini tushunganingiz uchun deysiz-ku. To'g'rimi? Hozirgi men bu o'ylashingiz bilan, hozirgi aqlingiz bilan o'shani unaqa emasligini tushundingizmi? O'sha paytdagi siz uni bilmagan. Keling, uni tushunmagansiz deb qabul qilaylik. O'zingizni o'sha paytdagi o'zingizni qabul qiling. Ha, men shunday xato qilganman. Ha, men bilmaganman chunki. Menga hech kim biroy to'xta, unday qilma, unday emas deb tushuntirib yetkazib ber, tushuntirgandir, yetmaganda sizga bormagan, yetkazib bera olmagan. Men ko'rmagandirman befarzandlarni o'sha paytda, farzandkezorlarni ko'zimga oldiga uchramagandir. Ha, o'sha paytidagi men o'zimni qabul qilishim kerak. Mana shundan keyin farzandimni qabul qila olaman. Aslida siz farzandingiz emas, o'sha paytda xato qilgan o'zingizni qabul qila olmaysiz hali ham. Kechira olmaysiz. Qanaqa bunaqa qilganmiz? Vijdonim qiynaladi. Nima unaqa qilganman? Nima unaqa o'ylaganman? Men ona edim-ku. Nimaga shunaqa bo'lgan? Ya'ni men o'zimni kechira olmayman. Shuning uchun bu o'zimni ko'rsatadi. Bu bilan kelisha olmayman, qani. O'zim bilan kelisha olmasam, qanaqa qilib men qizim bilan kelishim mumkin? Chunki siz aybdor emassiz. Kechiring o'sha o'zingizni. Kechiring o'sha qila olmagan o'sha paytda qo'lingizdan o'sha kelmaganda qabul qilish o'sha jarayonni. Lekin sizni qabul qiling. Mani sen bilmagansan deng o'zingizga. Sen aybdor emassan bunda. O'quving, biliming yetmagan, a? Hozirgi miyada bo'lmaganman-ku. Sotda bo'lganman. Kimdir bosim orqali bo'lgandir bu. Bosim qilishgan sizga. O'g'il deb talab qilib, talabchalar orqali kelgandir bu. Lekin bo'lishi kerak bo'lgan jarayon bo'lgan. Ayblamang o'zingizni. Qachon ayblamaysiz, shuni yopasiz. Men tushundim oldi. Men tushundim. Men seni kechirdim, o'zingizni kechirasiz. Xudo xohlasa, bir oydan keyin menga natijasini aytasiz. Farzandingizni o'zgar. Farzandingizga bu darajada tanqidiy ko'z bilan qaramang sizdan iltimos. Bu hali juda ham kichkina. Hali tushunmaydi. U aldashni bilmaydi hali. Aldashni bilmaydi. Mana kechqurun ko'chadan kirdim-da. Xonasida turdi, koridorda. Koridordan gapirdim qizlarimga. Hamma yunib chiqdim uxlashga desam, hamma yunib chiqdim, kichkina qizim. Bilaman, etmagunimcha yo'q men kichkina. Kattalarim o'zlari ko'rib yunib chiqishadi.
keyin hamma yonib chiqdim dedi. Kattalarim yo hali hoja hali yuvmadi degandi. Keyin yuvinib bo'ldi, bitsin bo'ladi. Ko'p deb o'rgatyapti kattalar katta qizlarimga. Mhm. Bu yolg'on gapirish emasmi? Yo'q. Yonib chiqdim degan jim bo'ladi. Agar yo'q desa, da jim bo'ladi. Ona jim bo'lmaydi. Agar u to'g'risini aytsa, surish berasiz-ku, nima hali ham yuvmadinglar. O'shani bilib oldi-da. Tanqid eshitishni u juda aqlli, u yolg'onchi emas. Men yonib chiqdim desa, men nimasligimni bilib oldi. U sizga yo'l topyapti mehringizni qozonish uchun. Nima qilsam ham onamga yaxshi ko'rinishim kerak. Chunki men bilan kelisha olmayapti u. Meni ichida qabul qila olmayapti. Tushundingizmi? Bu ayollik emasmi? Katta qizlarimga o'rgatyapti-yu. Shuna qarab, yo'q bunday. Sen yonib chiqdim desang, indamaydilar hozir. Yo'q, yo'q. Siz menga xuddi kundoshingiz gapirib berayotganday gapiramiz. Unaqa qaramang iltimos sizdan. 3,5 yosh bolaga hali siz nazoratingiz orqali kirib yuvinib chiqish jarayonida hali. Tushundingizmi? Mas'uliyatni bo'yningizga siz olishingiz kerak. Ulardan so'rab, yursani yuvintiraman. Men qarab turaman, o'rgatib turaman deyishingiz kerak hali. Tushunamasiz, undan katta qiz yasagingiz kelyapti. Tezroq katta bo'lib, o'zini o'zi eplab ketishini xohlayapti. U sizni nazoratingiz tagida hali bo'lishi kerak. Tanqidiy ko'z bilan qarashdi. Hamma joydan o'sha kirini topishni boshlabsiz. Oddiy qarang, birinchi bolalaringizda ham bo'lgan bu, e'tibor qilmagansiz siz. Vaqtingiz bo'lmaganmi o'shanga? Soddadek katta qizlar. Mayli sodda, bu sodda emas. Sodda bo'lgan yaxshimi? Yo'q. Buni potensial deb qabul qiling. Qarang, har qanday holatdan yo'l topib beribdi. Devoraylar deb. Shunday. Yo'l topib beribdi. Nima uchun? Bu holatdan unaqa. Ertaga hayotida har qanday vaziyatdan chiqib ketish yaxshi-ku? Buni aldash deb qabul qilmang. Vaziyatni to'g'irlayapti u. Bu hamma joyda shunaqa. Mayli, yaxshi-ku. Yaxshi tarafini ko'ring buni. Demak, bu demak, o'zim ham shunaqa bo'lganman. Keyin vaziyatdan chiqishni o'rgandim. Boshida o'zingiz ham shuna qarasizmi? Qilaman, qilaman. Bu hozir keldim adasi deysizmi? O'zi keyinchalik o'rgandim. Boshida juda ham vaziyatdan chiqib ketish uchun nimadirlar qilamiz. Bu bilan aldash kerak demoqchi emasman. Inson vaziyatdan chiqish uchun nimadirlarni qidiradi va bilib bilmasdan aldab qo'yamiz. O'zingiz bilasizmi, agar siz o'zingizni kuzatsangiz, kunida 180 yolg'on gapirasiz. Bu sog'lom odam. Tasavvur qiling. Biz darslarda o'tamizda bugun nechta yolg'on gapirganingizni yozib qo'ying deymizda. Og'rib turganda ham shunaqa qattiq og'riyapti deb boramiz-ku. Qattiq og'rimayotgan bo'lsa ham boshim. Juda qattiq boshim og'riyapti, borib tur deymiz-ku. O'zi sal og'rib turibdi. Juda qattiq ham bu yolg'onda o'zi aslida. Yoki ovqatingni yeb qo'y, masalan, marojnaga olib chiqib kelaman. Bolalarga deymizmi? Ertaga parkka olib boraman. Olib bormaymiz ertaga parkka. Kuningga shunga o'xshagan yolg'onni o'zidan bilasizmi, nechta aytamiz? Tushundingizmi? Tushundim. Ya'ni bu holatda siz hech ham yomon taraf, ya'ni biz nima tarafdan qarasak, o'sha rivojlanadi. Agar siz bu yolg'on, bu o'zi yolg'onchi, aldayapsan, sen yolg'onchisan desiz, miyasida yolg'on gapirish ustanovkasini o'stiraverasiz. Tushundingizmi? O'stirmang. Negativni qarasangiz, negativ holatini o'stirasiz. Ustanovka berib qo'yasiz bilib-bilmasdan. Juda ham kichkina hali buni. Juda hali bu juda ham kichkina endi hamma narsasini yo'lga qo'yib, dunyoni taniyotgan qizcha hali. Hali endi ranglar, dunyo, issiq, sovuqni ajratayotgan vaqti endi keldi. Buncha bundan talabingiz katta sizni. O'zingizga ham shunaqa talabchaymisiz? Shunaqami? O'shani cho'xla olmayman deb. Sal qo'yib yuboring. Sal oddiyroq qarang. Ishoning. Yomon bo'lmaydi. Sizdan yomon bo'lmaydi. Bo'lsa maksimum sizdagi bo'ladi. Juda agar juda yomonni ko'rganingizda. Lekin bizani bolalar bizdan qilliroq, bizdan yaxshi va bizdan baxtliroq yashashadi. Xudo xolasi. Tushundingizmi hozirgi muammomizni? Tushundim. Tushunib yetdingizmi? Ya'ni siz o'zingizni kechirishingiz kerak. Bo'ldi, yoping bu mavzuni. Mana shu suhbatimizdan ko'pimiz 1 soat ichida nimani angladingiz va nimani to'g'irlay oldingiz, nimani to'g'irlashga kuch topdingiz, nimani tushunib qoldingiz, o'sha haqida nima bilan yonimdan ketasiz, bilmoqchi edim. Va bu boshqalarga ham juda foydali bo'ladi degan umiddaman. Juda ko'p narsani tushundim. Juda ko'p narsa oldim. Vaziyatdan nima oldingiz? Nima qilib, nimani tushunib ketyapsiz hozir?
rozi bo'lishim kerakligini, o'zimni kechirishim kerakligini, muammoga juda ham katta qarab yuborganligimni tushundim. Aslida muammo ham deb bo'lmaydi, lekin o'zim keltirib chiqazotganimni vaziyatni kattalashtirib, ko'p narsa talab qilayotganimni tushundim. Rahmat hammasi uchun. O'ylaymanki, hozir aslida hamma mana shu ketqizayotgan o'zi kuchingizni homilangizdagi bolachaga ko'proq ketqizsangiz yaxshiroq bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir bundagi kamchiliklarni ko'raversiz, voy, voy desiz, ichingizda qaysidir ma'noda ongingizda qo'rquv ham paydo bo'ladi. Bu farzandga nisbatan. Bu unaqa bo'lmasin-da, deymiz-ku. Ha? Bu injiq bo'lmasin-da ish qilib, deymiz-a. Undan ko'ra keling yaxshi narsalarni ko'rishga, pozitivni qarashga, ko'proq kitob o'qishga, chiroyli musiqalarni eshitishga, tabiatda ko'proq bo'lishga ajrating bu ketqizayotgan kuchni. Bunisi ham, bunda ham foydali bo'ladi. Homilangizga ham, bu farzandingizni o'zgarganini ham ko'rasiz. Ko'proq vaqtingizni o'zingizga, o'zingizni o'zgartirishga, o'zingizdagi his-tuyg'ularingizga ajrating. Rahmat kattakon. Tushunmagan narsalarimni tushundim. Muammoimga batafsil yechim oldim deb ayta olaman. Ko'rsatuvni oldindan ko'rib boraman, kuzatib boraman ichidan biri. Bu ko'rsatuvda ham o'zimga yetarlicha bilim oldim deb ayta olaman. Rahmat. Foydali bo'lganingizdan xursandmiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.